Instagramga kirib, "Man baxtsiz bo'lib qoldim" deb aytdi. Topish tutishi o'rtacha bo'lgan oila, farzandlari bilan ovora bo'lgan, ularni tarbiyasi, ularni kirini yuvgan, katta bir joyni tozalagan bir odam qiynalib turib Instagramga bitta kirsada, bittasi haligi dengizlarni bo'yida hali kokteyllarni mevalar bilan mundoq sevgan yori bilan bir yugurib yurgan videolarni ko'rsatsa, to'g'ri, bir safar ta'sir qilmas, ikki safar ta'sir qilmas, oxiri odam "Manda qachon?" degan narsa paydo bo'lib qoladida. Man aytmoqchi edimki, mana shunaqa opa singillarimizga, bizani yaqin mana shu jigarliday bir vatandoshlarimizga ishonmanglar, azizlar, bu yolg'on. Olaversin. O'shalarni man juda ko'pini taniyman, Lazi. To'g'ri. Ular internetda baxtli, sizlar ulardan baxtlisizlar, shular sizdanda baxtsiz, chunki Съёмка tugagan joyida tugagan joyida bo'ldi, dard boshlanadi, muammo boshlanadi. Chunki man aytamanki, baxtli inson baxtini ko'rsatish uchun vaqti bo'lmaydi. Shunaqa. Uni olib, u har bir daqiqadan unumli foydalanadi. Uni videoga olishga, u faqat maqtanish, maqtanish, maqtanish. Ishoninglar, ularni yarmidan ko'pi Kredit. Prokat. Kredit. Yolg'on. Yolg'on.